Shuncha Alloh bu yerda xiba so'zini ishlatdiki, uning asl ma'nosi biz ba'zi birlaringizga faqat qizlarni omonatga berdik. Ba'zi birlaringizga faqat o'g'illarni omonatga berdik. Ba'zi birlaringizga o'g'il-qiz aralash omonatga berdik degan ma'no chiqar ekan. Shuning uchun bizga Alloh tomonidan berilgan bolalar, farzandlar bizga omonat ekan. Agar kim Allohni tanitsa farzandiga, boshini sajda ko'rsatib, shunaqa Ramazonlarda ro'zalarni tushuntirib, harom halolni tushuntirib, yaxshilikka undab, kechiruvchan qilib, uning rasuliga muhabbat uyg'otib vafot qilsa, u omonatga xiyonat qilmagan holatda Allohni huzuriga borar ekan. Shuning uchun onajonlar bizga shu kelin poshshalarimizga raddomdan tug'ib kelgan kuni bu bola saniki emas, bu omonat. Senga Alloh 100 ming so'm pul bersa, biro, senga vaqt kelganda olib ketaman, shu sizda turib tursin desa, so'rab kelsa yig'laysanmi? Bervarasan u. Shuning uchun bu senga bola omonat. Unga faqat Allohni tanit. U islom fitratida tug'ilgan, uning yuragida la ilaha illalloh o'yib yozilgan. Sen uni bog' qil, chaman qil, Allohni oldiga omonatga xiyonat qilmagan holatda borasan deb tushuntirishimiz kerak ekan. Mana shunda ona shunaqa farzand duoga chidolaydigan bo'lar ekan. Payg'ambarimiz alayhis salomni qanchalik Alloh sevmasin, Xadicha binti Xuvaylid eng katta xotinlaridan ikkita o'g'il Tohir va Qosimni va Maore degan cho'ralari Ibrohim degan o'g'illar tug'ib berganda uchta o'g'il ham kichiklikda yo vafot etdi. Shunda Jabroil alayhissalom ularga kelib aytdilar: "Ey Allohning rasuli, sizni o'g'illaringizni joni olindi. Nega oxir zamon ummatlari adashib ketishmasin? Payg'ambari o'g'li ham payg'ambar bo'ladi" deb aqidada adashib ketishmasligi uchun ularni joni olindi. Chunki Rasulullohgacha payg'ambarlik avlodma avlod davom etib kelayotgan edi. Yoqub alayhissalom, ularni o'g'illari Yusuf alayhissalom. Sizni ham o'g'lingizni payg'ambar sanab qo'yishmasin deb ularni joni olindi. Lekin sizning o'g'illaringiz juda ham ko'p bo'ladi. Ular sizda erkak ummatlaringiz. Ular avvalo Qur'onni sizning ruhingizga hadiya qilib turishadi deb ko'ynilarini ko'tardi. To'rtta qiz kamolga yetdi. Uchtasini kamolga yetganda Rasululloh yerga qo'ydilar. Ummu Gulsum, Ruqiya, Zaynab qizlarini o'z qo'llari bilan yerga qo'ydilar. Faqat Fatima onamizgina 28 yoshlarida otani dog'iga chidomay, payg'ambarimizdan keyin 6 oydan keyin vafot etgan ekanlar. Mana shu tariqa 3 o'g'il, 3 qizni dog'ini boshlardan kechirgan Rasulullohdan hadis vorid bo'ldiki, qaysi onaga farzand dog'ini Alloh boshiga so'sa, u ayol jannati dedilar. Mana shu musibatga chiroyli sabr qila olgani uchun unga jannatdan xushxabar. Go'yo tasavvur qilish kerakki, uzoq bir safarga bola oldinroq ketdi. Jannat eshiklarini ochib turmoqlik uchun bola vahliroq ketdi deb shunaqa bir chiroyli niyatda ona sabr qilish kerak ekan. Ha deb unaqa mozorga borib, unaqa yig'layversa, bergan oqsini haqqini talab qilayotgandek bo'lib qolar ekan. Biz Allohni shunaqa bir musibatlarga chiroyli sabr qilishimiz kerak. Lekin og'irdoq. Bir odam tuyasini yo'qotib qo'yib, bozor aylanib yursa, tuyani go'sht sotishayotgan ekan degan gapni eshitibdi. Shundoq borsa, go'shtlari turibdi, uni oldida jigari osib qo'yilgan ekan. Jigarida ikkita teshik bor ekan. Bu mani tuyam debdi. Qattan bildingiz debdi. Siz mani tuyamni o'g'irlab so'yib sotvasizmi desa, yo'q, menga birov olib kelib berdi bu tuyani desa, bu mani tuyam debdi. Qattan bildingiz desa, mani tuyam ikkita botalog'idan ayrilgan edi. Buni jigaridagi ikkita teshik ana shu farzand dog'idan paydo bo'lgan debdi. Shuning uchun farzand dog'i jigarga ta'sir qilar ekan. Onajonlar azgina o'zingizni boshqa bolalaringiz uchun ehtiyot qiling. Boshqa bolalaringizni shukrini qilib, men bir joyga Taraqqiyot degan ko'chaga Qoraqamishda borganimda Shokirjon, Shukurjon, Qobiljon, Qodirjon degan onani 4 ta o'g'li ertalab oshga ketayotganda avariya bo'lib, 4 o'g'il birdan vafot etishdi. 4 ta o'sin qator o'tirishibdi. 4tasi bir kunda beva qilgan. Ona 4 o'g'ildan yarim soatda ajrab qolgan. Ana shunaqa narsalar ham Allohga ming marta shukr.
Qizingiz qizlarni joy-joyiga egasiga berib o'ldilami? O'g'illi kamolini ko'rdilami? Mayli, endi yana kelin kelishini sila ko'ringlar. Navara kelinlarni sila bularni ulfatapam o'rnilariga, otani o'rnilariga, bular bosib olib bag'irlarga. Shuna kutib olinglar, faqat yig'lamanglar. Allohdan faqat bir sabr so'ranglar, Qur'on o'qinglar. Sizlarga oson emas. Siz aytayotgandirsiz, sizga gapirish oson deb, lekin men ham qizimni yo'qotganman. Bu narsa oson emas. 1.5 yashar qizi o'lgan ayolni farzandog'i 1.5 yilda esidan chiqib, yana bitta tug'ar ekan-u, katta navut bo'lgan deb o'tib ketaverar ekan. Lekin 50ga kirgan, 40ga kirgan farzandi o'lgan onani farzandog'i 40 yilda ham tuzalmas ekan. 50 yilda ham esdan chiqmas ekan. Faqat Allohdan bu musibatga inna lillahi va inna ilayhi rojiun deb. Shunaqa qiyomatda alomatlari ekan, qaynona qolib kelin o'lishi, ona qolib farzand o'lishi. Bu qarangki, payg'ambarimiz alayhis solom bir kuni ketayotganlarida bir sahobiy uchrab, yo Rasululloh, bir ajoyib manzarani guvohi bo'ldimki, bir joyda xom pishgan aralash bug'doy o'rib tashlashyapti. Men ha bu yoq tomon pishmagan ekan, bu yoqni keyin o'rarsizlar, pishganini o'rib turinglar desam, yo'lingdan qoma deyishdi. Bu qanday hol bo'ldi endi desalar, siz qiyomatda alomatlarni ko'ribsiz. Qiyomatga yaqin ajal yasharadi. Xom pishgan aralash bug'doy o'rib tashagan kabi, hali bu boshi sajda ko'rdimi, yo'qmi, bolalardan qutuldimi, yo'qmi, uni so'rab o'tirmaydi. Onasi bormi hali, otasi bormi hali, o'rib tashayveradi. Ajal hammaga barobar bo'ladi. Bu qiyomatda alomatlar degan ekanlar. Shuning uchun men hammamiz o'lim yoshidamiz. Men hali yoshman, pensiya chiqqanimda namoz o'qirman degan narsa yo'q hozir. Mana o'zingiz aytvasiz, Vaqqos ota mozoriga 11 ta janoza bir vaqtda bo'lib 8 tasi yosh ekan deyasiz. Bu qiyomatda alomatlar. Shuning uchun hammamiz o'limni bir kunda yosh, yosh yigit yoshida kuyovingizlar. Bu o'limni shunday narsa ekanki, har kuni har birimizni boshimizni ustiga Azroil alayhissalom jon oluvchi farishta 3 marta qo'nar ekan. Allohdan amr bo'lsa olar ekan, bo'lmasam yo'q. Shuning uchun mana yaqinda 9-iyulda roza bo'ladigan bo'lsa, undan avvalgi oy 9-iyun oylarida Shabon oyi bo'ladi. Shu Shabon oyini 14-dan 15-ga o'tar kechasi Baroat kechasi bo'ladi. Shu kechada bedor bo'linglar onajonlar. Chunki yangi yilgacha, shu Shabon oyigacha kimni joni olinish kerak bo'lsa, shu odamlarni ro'yxatini beradi Alloh. Jabroil alayhissalomga. Azroil alayhissalom 4 ta farishta borishadi. Agar shu odam bedor bo'lib, Alloh uchun 2 rakat nafil namoz o'qib, baroat kechasida umrimi barakotli qil deb duo qilib o'tirgan bo'lsa, uni Allohning amri bilan Azroil alayhissalom ro'yxatdan o'chiradi. O'chiradi. Uni umri barakotli bo'ladi. Shuning uchun onajonlar shu taqvimda yozib qo'yibdi, qachon Qadr kechasi, qachon Barot kechasi. O'sha kuni bolamiz kasal bo'lganda necha kunlab o'tirganmiz bedor. Istimasi tushguncha skoriy poylabmi, kelin barollarda qiz uzatib borib uxlamaganmiz. Ana shunaqa Alloh uchun bir kun ajratilik Shabon oyini 14-dan 15-ga o'tar kechasi va mana shu kunda bedor bo'laylik. Bedor bo'lib Allohdan umrimizga barakot so'raylik. Haqiqiy ona bo'lsanglar, kechasi haftani 2 kunida hech bo'lmasa ertaga juma deydigan kuni duo ijobat deyilgan. Payshanbadan jumaga o'tar kechasi. Mana shu yana bir haftani bir kunida hech bo'lmasa haqiqiy ona haftani bir 2 kunida turib bolasiga umr so'rash kerak ekan. Onani duosi bola uchun mustajob, bolani duosi ota-ona uchun mustajob deyilgan. Shuning uchun bir har kuni faqat ertalab bondotga turmasdan, buni qarangki, shu bolalarimizni shunday bir hozir ajal yashargan, qiyomatda alomatlar bo'lib turganda, bolalarimizni oyog'ini tegdan shamol o'tib eson omon bag'rimizga kelishli uchun ona duoda bo'lsin ekan. Haqiqiy ona bo'lsanglar kechasi turinglar, bolangiz 2 yasharmi, 3 yasharmi? Ko'rva biz 4 ta qizdan keyin ko'rgan Mus'ab deb Mus'ab ibn Umayrga tahassub qilib qo'yilgan bolani ham 4 yanvar kuni shuni ona uyg'onsa o'li yotibdi. 4 ta qizdan keyin ko'rgan Mus'ab degan bolasi 1 yoshi 3 oylik o'g'il bola qarang.
shunaqa Allohning ishlarida bu. Men aytdim, shu bola tug'ilgandan beri namoz o'qimadingiz dedim, to'g'ri dedi. Mana shu balani shukr qilib 4 qizdan keyin o'g'ilga erishdim deb 2 rakat hech bo'lmasa shukr namozini o'qidingizmi deb onadan so'rayman. Yo'q dedi. Mani kim boqadi? Mani endi kim Makkaga olib boradi? Iye, bunaqa gaplarni gapirmang. Makkaga faqat o'g'li borlar boryaptimi? Kuyovlar olib boryapti hozir. Xudoga shukr, kuyovlar juda ham yaxshi kuyovlardan buyuryapti hozir. Bu ham qiyomatning alomatlari-da. Shuning uchun bu Alloh shunaqa bir chiroyli rizq o'zi beradiki, hammani rizqi Allohning zimmasida. Qora toshni tegida qora chumolini nima yeyishi Allohning zimmasida. Faqat biz bolalarga chiroyli tarbiya berishimiz kerak. Men qanaqa boqaman, endi tug'maymanmi? Yo'q. Tarbiyani bera olmasa tug'may qo'yasan. Tarbiya berish kerak. Chiroyli Allohni tanitib, halol haromni farqlatib, Rasulullohga muhabbat uyg'otsa, shunaqa har kuni amr ma'ruf qilursa, kechasi tahajjudga turib, ona degan yuksak nomga ega bo'lgan ayol kechasi bolasiga shu umr tani sog'liq omad so'rash kerak. Kelinlar yuribdi, o'qiydigan domlalar ishing tegdi, erimni ishi yurishmayapti. Qatuvlarni ko'tarib olishgan, suvlar, choylarni ko'tarib olishgan. Onasi bormi bu yigitni? Ha, bor. Gaplashmaydi. A nima bo'ldi? Nega gaplashmaydi? Bu onani nimaga ko'ngli qoldi o'g'ildan? Shuning uchun men qanaqa bo'lishdan qat'iy nazar dog'ini ko'rsatmasin.